Kadirli dostlar bana bugün video roligimiz ödeyem kızı kualatta buladı. Videonu 300 mek görseler yok. Kapanırsa uzlarım. Emin burasına. Juda ko'pchilik telefon qilib ham so'rashdi. Aka Anor sovxoziga boring deb. Xudo xolasa yetib keldik mana. Kechki yem berish jarayoni. Bugungi videomizda xudo xolasa mashmollar qaysi holatda boqilyapti? Bo'g'ozlarga nima berilyapti? Sog'on sigirlarga hammasini qo'ldan kelgancha chiroyli qilib video qilamiz. Mollar sifatini qaraydi. Kimga qanaqa zotdan zarar? Assalomu alaykum. Simentalus kanalini hurmatli obunachilari. Hammalaringizga Allohdan barakali kun tilagan holatda bugungi video roligimiz boshlaymiz. Bugungi video roligimiz Farg'ona viloyati Quva tumani o'sha mashhur mol boqishda san'at darajasiga olib chiqqan Ulamagan fermasidan bo'ladi. Bugungi sanamiz 29-avgust, haftaning shanba kuni. Xudo xolasa bugungi video roligimiz juda ham oldingilardan keskin ravishda farq qiladi. Videonu o'tkazmay ko'rsalaring, o'zlaring guvoh bo'lasizlar. Biz syomkani boshladik qadrli do'stlar. Qadrli do'stlar, syomkani boshladik. Mana xudo xolasi 50 litr, 40 litr bir-biridan ajoyib noyob sigirlar fermasiga keldik. Xudo xolasa mashinalarni mana chiroyli qilib bomba qilib obzorni qilib beramiz. Kimga qaysi biri yoqadigan bo'lsa, xudo xolasa kelishib olasiz. Mollar sifatini qarang akalar. Mollar bir-biridan ajoyib, o'ta ham go'zal holatda boqilayotgan mollar. Bular bugun kelib, kecha kelib, bugun sotiladigan mollar emas. Bular eng kamida mana shu joyda 2 oy, 3 oy kerak bo'lsa 5-6 oy boqilib, sinovdan, tajribadan o'tib, xudo xolasa hammasi nima deydi? Tekshiruvlardan o'tgan, hech qanaqangi xudo xolasi sog'liqlarida muammosi yo'q, mana yem berish jarayonlari. Hormaylar endi akalar. Yo'q, gap yo'q. Boqyapsizmi mollarni? Boqyapmiz. Siz do'stlar holati mana. Gap yo'q. Mollar ishtahalari zo'r. O'rtacha mast sigirlar bir kunda qancha silyosizlar kilosiga? Kilosiga 40 kilo. Yo'q, katta kichiliga qarab o'rtacha 40 kilo atrofida solinadi. Ularda hammasi sotiladi. Zo'ri sotiladi, xudo xolasa. Kimga qaysi biri yoqsa, hali zo'rini olib, qachag'ini olib sotish yo'q. Qaysi biri ma'qullanadigan bo'lsa, xudo xolasa, olaverasizlar. Sigirlar mana novoslarga o'sha bo'yinlar sovorgan. Maşallah. Bunlar da hazır. Kança yemeği yaptı. Boğaz mallarına 5 kilo atrofı da yem verili yaptı. Soğan sigirleri de belirtken sütüge karaptır. Bunlar da video devamında düşündürüp kursatıp tüketemiz. Mollarda qaraydi. Kamida 750-800 kilo keladi. Bular birinchi qorinmi? Bular ham chiqadi hozir. Qadrli do'stlar, mana xudo xolasa mollarni o'ta ham go'zallari haqiqiy klassik mollar chiqyapti. Mashalloh. Hayding, hayding, hayding. Oh, qarang. Kim ko'rgan mana shunaqa zo'rlarini? Zo'riq xudo xolasa baribir zo'r bo'ladi. Hammasi birinchi qoringa 2 yoshga bormagan onojilar 7 oy 8 oylik. Jivoy esa 650 kilodan 800 kilogacha. 850 kilo ham keladi bu?
Gap yok. 25'te dem başta bir 40'ta geçe üstüge belli uğradı birinci koruyun. Mollarda halatı, sağlığı, rengi. Ağın kırayım. En kısık joyu, narxlari ham xudo xolasa o'zlariga yarasha osmondan kelish yo'q. 30 million so'mdan ishqibozlarga hammasini bir joyga olaman deydi o'g'on ko'kalamiz bo'lsa beriladi. Agar bitta-bitta tanlab olaman degan bo'lsalaring, katta kichikligiga qarab xudo xolasa kelishaveramiz. Bularning ichida hammasi birinchi qorin, bunaqali tug'ib, ishlab charchagan mollar emas. Haqiqiy sut yo'nalishdagi sigirlar. Keyingi partiya mollarimiz xudo xolasa uni haqiqiy o'zimizni qora bolta zotlardan va galishdan birinchi qoringa sigirlar. 35 ta 40 ta sutga beriladi xudo xolasa. Mollar cho'y ham birinchi qorin. Qora bolta ham birinchi qorin. Gap yo'q. Jivoy bo'lsa taxminan 700 kilo tepasida, bu 650 kilo keladi. Qora bolta aytyapsizmi? Gap yo'q. Mollarda yedi ishsa, sog'lig'iga umuman muammosi yo'q, xudo xolasa ishqibozlar mol qilaman deydi, o'g'on ko'kalamiz bo'lsa ham tavsiya beriladi. Baribir o'zimiz zot ketadigan yo'q. Uchalasi bir joyga xudo xolasa 100 million so'm. Oz mos kelishadigan joyi bor. Sifatiga, sog'lig'iga, xudo xolasa hamma yog'iga javob beriladi. Tuyog'ini uchidan quloqini uchigacha, qonigacha. Inshaalloh hamma sinovdan o'tgan, mana shu yerda boqib tayyorlangan mollar. Mollarda mana haqiqiy chempionlari va super elitalari. Joy vezlari taxminan salkam 1 tonnali sigirlar chiqish boshladi mana xudo xolasa sahnaga. 2-chi, 3-chi qoringa bo'g'oz. Mollarda umuman yiyinanishcha dog'i ham yo'q. Aybi ham yo'q, xudo xolasa mana. Mashinasi 1 tonna kelaversa ham kerak. 50 litr sutga beramiz mashinasi. Ishqibozlar bo'lsin. Bu ikkinchi, nariga ham ikkinchi qorin, bu ikkovi uchinchi qorin. Narxlari ham osmondan kelish yo'q. O'ziga yarasha xudo xolasa 35 million so'mdan kelishadigan joyi bor. Molni zo'ri xudo xolasa pulni sho'ri. Bemalol o'zlaring bilasizlar, mol tushunadigan odamlar juda yaxshi biladi. Yaxshi mol hech qachon arzon bo'lmaydi. Bir tondan 20 xudo xolasa 50 litr spokoyni holatda beradi. Videoni oxirida xudo xolasa bu mollarda o'sha qancha sut berishiga qancha yem beriladi, ularni ham tanishtirib tushuntirib o'tib ketamiz.